Battle emas. Bu ogohlantirish. Toj taqqanlarning hammasiga ham emas, o'zini qirol deb yurganlarga. Men tojga da'vogar emasman. Men tojni yerga tushiradigan ritsarman. Bu battle emas. Bu ogohlantirish. Toj taqqanlarning hammasiga ham emas, o'zini qirol deb yurganlarga. Men tojga da'vogar emasman. Men tojni yerga tushiradigan ritsarman. Uzrab o'rmonidagi yagona ovchiman. Yirtqichga to'la bu o'rmonning har tomoni. Bugungi qatorlarim nishoniga aylanganlar, o'zini sher sanagancha bo'rilar. Yirtqichlar ko'p bo'lsa ham bu o'rmonda baribir bitta ovchiga teng emas bular. To'rt qatorim og'irligiga dosh bera olmaysizlar. Yana o'zingizni qirol deb yurganmishsizlar. Men o'zimni qirol deb atamayman, sababi xalq uchun kurashadigan ritsarman. Qilichbozlar orasida chempion, taxt emas, soxta qirollar mening nishonim. Bu trekdan keyin yana bitta soxta qirol qulaydi. Qirol bo'lish uchun avval bunga munosib bo'lish kerak. Meni qulatmoqchi bo'lsang, avval maydonda yut, lekin yolg'iz chiya bo'ri ovchini yiqitolmaydi. Kim deding qirol? Men bunga ishonmayman. Tosh taqqan bilan hali hukmron bo'lmaysan. Bu o'rmonda sher emas, ovchi hukm chiqarar. Soxta qirollar quvlaganda xufiya qaytar. Kim deding qirol? Men bunga ishonmayman. Tosh taqqan bilan hali hukmron bo'lmaysan. Ritsar kelgan maydon ortga qaytishni bilmaydi. Ov boshlangan zahot hech kim omon qolmaydi. Salla qancha ko'p bo'lsalaring ham bitta ovchi yetadi Uzrab o'rmoniga. Sheridan tortib chiya bo'risigacha jim bo'ladi ovchi kirgan zahot. Bu o'rmonda sher emas, ovchi hukm chiqaradi. Ov boshlangandan keyin ortga yo'l bo'lmaydi. Tuzoqlarim o'rmonning har tomonida, underground yo'lidan chiqqanman yillar davomida. Tuzog'imga tushgan kuning tojing ham seni qutqarmaydi. Haqiqiy rap uchun kurashadigan ritsarman. Toza rap tarafdoriman, bachkanalik emas. Ma'noli satrlar yozaman, quruq flow emas. Minus og'irligi emas, qatorlarim vazni bosadi. Meni beat emas, fikrlar bilan maydonni lahzaga solaman. Hali birorta ism aytmadim. Shunga qaramay ko'pchilik o'zini tanib bo'ldi. Demak, muammo mening qatorlarimda emas, vijdoning gapiryapti. Men o'zimni qirol demadim, lekin toj kiyganlar bezovta bo'ldi. Bu trek kimga tegishli ekanini o'zing bilib olding. Ovchisi qoldirmaydi, faqat o'ljasi qoladi. Ov hali tugamadi. Haqiqiy hukm endi boshlanadi. Vaqt eng kuchli hakam, hech kimga yon bosmaydi. Bugun olqishlaganlar ertaga istamay ham qo'yadi. Toj oltindan bo'lsa ham boshni buyuk qilmaydi. Insonni baland qiladigan so'zi va vijdoni. Shovqin ko'p ko'tarilar, lekin tezda tinadi. Ma'noli misralar esa yillar o'tsa ham yashaydi. Mikrofon yolg'onni ham baland eshittirar, ammo vaqt uni baribir haqiqat bilan sinaydi. Men trendlar ortidan yugurish uchun kelmaganman. Qog'ozga umr ko'radigan fikr yozish uchun kelganman. Beat tugaydi, olqishlar ham bir kun jim bo'lar, lekin satrlar tinglovchilar xotirasida qolar. Meni bugun tanimasang ham buni tashvishi yo'q. Daraxt ham meva berish uchun avval ildiz otadi. Tarix ismni emas, qoldirgan izni eslaydi. Xufiya kelgan yo'l mehnat bilan davom etadi. Yakuniy so'zim, kim deding qirol? Men bunga ishonmayman. Tosh taqqan bilan hali hukmron bo'lmaysan. Bu o'rmonda sher emas, ovchi hukm chiqarar. Soxta qirollar quvlaganda xufiya qaytar. Kim deding qirol? Men bunga ishonmayman. Tosh taqqan bilan hali hukmron bo'lmaysan. Ritsar kelgan yo'l ortga qaytishni bilmaydi. Ov boshlangan zahot hech kim omon qolmaydi. Tojlar almashadi. Tarix esa faqat haqiqiy MC'larni eslaydi.